Assalomu alaykum barcha barchaga tushunmasizlar. Easy Visa to'g'risidagi videolarimizni davom ettiramiz. Bugungi videoda men Germaniya vizasi to'g'risida gapirib o'tmoqchiman. Ko'pchiligiga ma'lum, Germaniya bu Schengen zonasiga kiradi. Germaniyaning Schengen vizasini qo'lga kiritganingizdan so'ng siz 27 ta Yevropa davlatlarida bemalol sayohat yoki boshqa masalalarda kirishingiz mumkin. Nimaga aynan Easy Visa bilan? Biz chunki Germaniyaga 100% gachon garantiya bera olamiz viza olishga. Bu uchun sizdan talab qilinadigan hujjatlarni siz bizga olib kelib bersangiz, u yerda hech qanaqa problema bo'lmasa, dokumentlaringiz bilan xudo xolasa viza olish imkoni 100% gachon chiqishi mumkin. Agarda siz viza istoriyangizda qanaqadir problema bo'lgan bo'lsa, siz buni bizdan bekitsangiz, bu o'zingizga minus bo'ladi. Agar bekitmasdan ochiqcha etsangiz, xudo xolasa biz bunga boshqacha yondashib, qo'ldan kelgancha viza olishingizga yordam beramiz. Hozircha shu, agar qanaqadir savolingiz bo'lsa, kommentariyada yoki Telegramdan, Instagramdan yozishingiz mumkin. Easy Visa bu boshqa daraja. Tot sins, jongens.